Assalomu alaykum aziz do'stlar. Bugungi darsimizda SMS'da sari muammo bo'lyapti. Mana ko'rib turibsiz. Message is doing work in the background degan agar sizda ham muammo bo'ladigan bo'lsa, buni yechish uchun birinchi navbatda nastroykaga kiramiz. Keyin bu yerdan apps degan joy bor. Mana ko'rib turibsiz, shuni belgilaymiz. Keyin bu yerdan manage apps degan yozuvga kiramiz. Hamda yozamiz endi. Endi qidiruv bo'limiga aynan biz SMS bilan muammo bo'layotgani uchun message deb qidiruv beramiz. Mana chiqdi, birinchisiga kiramiz. Bu yerdan endi bitta muammo bo'layotgani uchun qanaqadir tizimda xatolik bor. Shuning uchun pastda ko'rib turibsiz, clear date deganda bosamiz. Keyin clear all date deganda bosamiz. Keyin OK tugmasini bosamiz. Shuni bosadigan bo'lsak, o'sha siz SMS'ingizga ham kirmayotgandi shu paytgacha, endilikda xatolik bartaraf etiladi. Endilikda bu yerdan notification degan yozuv bor. Shu notificationga kiramiz. Hamda bu yerdan shu badges degani bor-ku, hello notification badges. Shuni o'chirib qo'yamiz. Bo'ldi, shuni o'chirib qo'yadigan bo'lsak, endilikda shu bilan muammoni hal qilib bo'ldik. Endi bu yerdan chiqib ketamizda, endilikda telefonimizga restart berishimiz kerak bo'ladi. Restart berishni bilasiz, o'ng tarafdagi knopkani bosib restart beramiz. Berganimizdan keyin mana o'sha SMS ga kiradigan bo'lsangiz, mana muammo uje hal bo'ldi, mana hammasi yaxshi.